O'zingni bos deyman. 5 yil garantiyasi bor yumshoq mebellar xonadondan 5,5 million so'mga xarid qilsangiz bo'ladi, xona bilan chiroyli holatda qilib berishadi. O'zi aslida 7 milliondan bozorlarda sotiladi. Xo'p, to'rtta pufi bo'ladi, ichkarida har xil цвет lari bor, цвет iga qarab puli o'zgarmaydi. Xo'p, 4:30 ga 2:30 bo'ladi размер i, o'ng chap qilib qo'ysalar ham bo'ladi. 14 ta odam bemalol sig'adi. Undan tashqari спальный qilib foydalansalar ham bo'ladi. Boshlar ikki tomondan bo'ladi. Xo'p, xonamizni размер iga keladigan bo'lsak, 90 ga 275 bo'ladi. Xonamiz ham моющий holatda bo'ladi. Bemalol artib ishlatsalar ham bo'ladi. Undan tashqari bu ko'rib turganlaring 6,5 million so'mga chiroyli holatda qilib beriladi. 16 ta odam sig'averadi. Xo'p, 6 ta pufiga bo'ladi. Aytganimizdaqa rangini farqi yo'q. Dastlabki vodiy bo'ylab mutlaqo bepul 100 ming so'm pul berasiz, qolganini uyiga borganda tekshirib ko'rib beraverasiz. Мочалка lari Qozog'iston мочалка bo'ladi. Ravshanbekda oldimsalar chiroyli qilib beriladi. 5 yillik garantiya bilan hech kim bermagan, bunaqasi bo'lmaydi. Faqat foydalanib, сразу xarid qilsalaring bo'ldi.